Bugun barcha hududlarda yoshlar bandligini ta'minlash, ularni kasb-hunarga yo'naltirish va bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkillashtirish maqsadida mutasaddilar tomonidan keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Ammo shunga qaramay, ertamiz egalarini o'ylantirayotgan masalalar ham yo'q emas. Buxoro viloyatida bo'lgan respublika ishchi guruhi a'zolari ayni shu jihatlarga e'tibor qaratdilar. Tashrif mobaynida yosh IT mutaxassisi bilan kechgan suhbat chog'ida tez kunda hududda yangi yoshlar markazi ochilishi borasida o'zaro fikr almashishdi. Masalan, yoshlarni chetga ketishdan oldini olish maqsadida masalan o'sha yoshlarni ish bilan ta'minlash, kasbga yo'naltirishni maqsadiga o'zim yo'l qo'yib, o'zim co-working center tashkil qildim va hozirgi maqsadim peshkudan o'sha boshlab, masalan, taxminan 40 ta yosh bilan ishlab, 40 ta yoshni ish bilan ta'minlab va o'z faoliyatimni keyinchalik boshqa tumanlar va viloyatlarga kengaytirish niyatidaman. Agentlik rahbari tuman yoshlari bilan uchrashdi. O'zining tajribasidan kelib chiqib, yoshlarni kitobxonlikka va IT sohasini egallashga undadi. Yoshlar daftarida turgan 130 dan ortiq yoshga o'zini o'zi band qilishi uchun yoshlar daftari jamg'armasidan turli xildagi asbob-uskunalar topshirildi. Shuningdek, yoshlar ishlari agentligi rahbari Alisher Sadullayev Qorol bozor tumanida yoshlar bilan manzilli ishlash jarayonlari bilan tanishdi. Dastavval davlatimiz rahbari topshirig'i asosida yo'lga qo'yilgan yangicha tizim asosida viloyatning eng chekka tumanida tashkil qilingan shtab faoliyati o'rganildi va mas'ullar bilan suhbat o'tkazildi. Ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak, Qorol bozorda hozirgi kunda 109 nafar yigit-qizlar yoshlar daftariga kiritilgan bo'lib, mavjud muammolarni hal qilishga qaratilgan e'tibor natijasida ularning barchasi aniq ish o'rniga ega bo'ldi. Ushbu masala respublika ishchi guruhi tomonidan tahlil qilinib, jarayon haqqoniyligiga baho berildi. Assalomu alaykum. Saqolova Nozima Mirzayevdan telefon raqami. Yoshlar daftariga tushgan ekan-da, Nozima. Yoshlar daftarida bormi haqiqatan? Nima yordam berildi sizga? Mashinka berildi? Mashinka berildi? Nima mashinka berildi? Chayka. Chayka. Tikuv mashinasi berildi, ha? U Nozimani o'zi qayerda hozir? Biz bilishimiz kerak-da, nima bilan shug'ullanyapti? U ishlatyaptimi o'zi tikuv mashinkasini? Ha, mas'ullar bu tumanda ham kelgusida amalga oshirilishi zarur bo'lgan chora-tadbirlar yuzasidan mutasaddilarga tegishli topshiriq berdilar. Nafisa Xolmominova, Hayot Quliyev, Buxoro yoshlar.